Xudo xohlasa, Qiziriq jahon bozori juma kuni, bozor kuni, yakshanba kuni ishlaydi bir haftada 2 kun. Haftada 2 kun. Kelaverasizlar, ha. Xudo xohlasa, juma kuni kelishtirib, arzonroq aksiya qilib chiqaramiz. Chekini kelishtirib, arzonroq qilib berishadi do'stlar. Hammasi kelishtirilganlar qilib chiqaramiz. Bundan buyoq 2 kun ishlaydi, kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar, endi Surxondaryo viloyati Qiziljohon mol bozorida haftasiga 2 kun bozor bo'ladi. Mol bozor, qo'y bozor. Ya'ni haftani juma kuni, yakshanba kuni mol bozor bo'ladi. Juma kuni aksiyada chekini kelishtirib o'tkazib yuborishadi mana do'stlar. Chekchi akalarimiz o'zi aytyapti mana. 3 million 700 ga mana sotilibdi. Urg'ochimi? Urg'ochi 3 million 700 ga mana baraka bo'pti. Instagramga ham qo'yyapsizmi? Qo'yyapmiz ha. Qanchaga olindi bu? 3 million 300 qo'chqor. Gap yo'q. Barakasini bersin, buyursin. 3 million 300 ga baraka bo'pti mana. Mana shu akalar olibdi. Aka nechi pul bo'lyapti bular? Bolali qo'ymi? Ena bolami? Bola urg'ochi, qo'chqor? Urg'ochi. Nechi pul savdosi bo'lyapti uni? Qancha? 7 aytilyapti savdosi? 6 million savdosi bo'lyapti do'stlar. Mana bolasi qo'chqorcha ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz o'zi 7 million so'm baho qo'yyapti, 6 million so'm savdosi bo'lyapti, ha? Urg'ochi bolasi. Irg'ochimi? Irg'ochi ekan do'stlar. Biroz irg'ochi. Qo'y qilishgada. Mana ho'l yemishni qanaqa chiqarib kelyapti. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Ha. Maydalab kelyapti. Ho'l chiqarmaydi deganlar uchun mana maxsus ekan. Do'stlar. Somonni qanaqa maydalab tashlayapti ko'rishingiz mumkin. Ha. Shuning bor. Mana. Yerog'oq piriz, somon pirizni maydalab tashladi. Ye. Hurmatli obunachilar, mana Nursulton aka yalang'oq pirisini chiqarib ko'rsatamiz va undan tashqari somon pirisni ham sizlarga chiqarib mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Mana maydalab kelyapti. Hop. Bunday ham oling. Olaysam, mana. Fotolarimni ko'rsatib ketaying, mana fotolari ham bor. Qanchaga olindi aka? 5 million 700 ga 5 million 300. 5 million 200 ga 5 million 300 olinibdi do'stlar. Mana, gap. Buyursin, barakasini bersin. Bola sirg'och qo'chqor ikkalasini Ko'rgan. Qo'chqor, ha? Ko'rganimiz yo'q deydi. Bu kimdan ekan? Nechi bo'lyapti aka? 5 million so'm savdosi, ha? Urg'ochimi, qo'chqormi bolasi? Qo'chqor. Mana 5 million so'm savdosi bo'lyapti do'stlar, qo'chqor ekan bolasi. 6,5 dan olindi, ha? Mana do'stlar, 6,5 million so'mdan mana shu bolali qo'ylar olinibdi. Barakasini bersin. Aka nechi puldan savdosi bo'lyapti bularni? 3,5 dan. Qo'chqormi, urg'ochimi bular? Urg'ochi ham qo'chqor aralash ekan do'stlar, 3,5 million so'mdan savdosi bo'lyapti. Aka nechi pul olindi? Qanchaga olindi? 3 million 50 ga urg'ochi sovliq olinibdi. 4 million. 3 million 50 ga. 4 million so'mdan olindi bular. Ha? 700. Bular 4 milliondan. Qaysi 3 million 700? Qaysi 3 million 700? Sotildi ular adindan. Ha, 4 million. ha, bular 4 million so'mdan olindi. Gap yo'q, urg'ochi to'qlilar do'stlar. 4 million so'mdan olinibdi. Barakasini bersin. Rahmat. Beshta kim keldi? Beshta. Do'stlar, assalomu alaykum. Hurmat. 26dan toza sanaymiz, chiqarib bering mana. Qaysini? Assalomu alaykum. Ne dedi? Chiqarishi Palo. problema dedingiz, chiqarib bering. Qaysini 26 so'rayapsiz? 29-ni so'rang. Urg'ochi qo'chqor? Aralashmi? Tengma teng. 2 million 600 dan. Nechi puldan bo'lsa oldi deyapti. 26dan bo'lsa chiqarib ber deyapman, bo'lmasa chegini o'tib ber deyapman. Yo'q, aka, endi bo'ldi, endi uyaling, bo'ldi. Men uyalmayman savdodan. Pulim Aka, nechi pul bo'lsa oldi deyapsiz? Bo'ldi, bir narsa deng. 52 millionga beraman. Qancha? Toza, 52 millionga 20 ta. 52 million bo'lsa ol. Quyuq suyuq ichida ketdi. Qanchaga tushadi shundagi? 1 million qilyapti, kelishingizlar. Yeb qilib bir narsa. Ya chiqarib ber deyapti. Men chiqarib bera olmayman. 26 52 millionga oldi deyapsiz do'stlar. Akani hurmatiga shu jazman bo'ldi, o'shaning uchun sotyapman, aka. Bak. Bitta ikkita qilgan odamni biz qaytardik. Kelyapti, qaytardik. Shu aka lukka Qanchadan bo'lsa. Yo'q, kim aka? Sonaydi oladi. Yo'q, bo'lmasa. Bu yigit aytyapti. Bosing endi. Endi bu yoqdan 8 10 10 13 kilometr. 15 chiqmaydi, 13 kilometr. 15 kilometr. Ne qarang, 13 kilometr jurasida tushirib telasan askar. Bering qo'l. Bu yoqqa haydab ketadi. Bering qo'l. Bu 52 mi? 52 million olib borib beradi. Bering. Ey. Bering. Ana do'stlar, mana baraka bo'ldi. 52 million so'mga. Nechta? 20 tami? 20 ta bir 20 ta bir joyda quyuq suyuq ketyapti mana. Chin savdo shu bo'ldi. 52 ni bo'lamiz 20. 26 ga. Lekin baribir 26 dan. Men ana shu narsani Dastavkasi bilan. Ana shu narsani o'ting dedim. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti buni? Savdo yo'qmi? Ey gap. Savdangizni bersin, sotib keting. Qaysi olindi aka? Assalomu alaykum. Nechi pulga? 27 bo'ldi. 27 ga mana olindi. Qirg'ochi soliq. Go'shtga do'stlar. 2 million 700 ga olinibdi. Assalomu alaykum. Savdolaringiz bersin. Hormangizlar. Nechi pul bo'lyapti bular? Ikkalasini bir joyda 9 million so'mdan 18 million so'm so'rayapti. 20 million bo'lsa ol deyapti, 10 million so'mdan. Qaysi kanal bu? Surxon savdo YouTube kanali, Musulmonjon Ibragimov. Bo'ldi, gap yo'q. Uyda ham bormi? Uyda ham? Bor, 20 ta bor. Telefon raqami ayting. Ayting. 93 93lik kodi bilan necha? 335 80 11. 335 80 11 do'stlar, mana shu raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Uyda ham 20 ta bor deyapti. Mana shu ikkalasini 9 million so'm 18 million savdosi bo'layotgan akamiz 20 million so'm bo'lsa ol deyapti. Uyda ham 20 ta bor ekan, telefon raqamlarini qoldirdik. Mana qo'ng'iroq qilaverasiz. Nechi pul bo'lyapti aka bular? 2 million 600 dan urg'ochilar. Go'shtga 2 million 600 dan. O'zi ozroq qolibdi mana. Qaysi kanal bu? Musulmonjon Ibragimov aka. Surxon savdo YouTube kanali. Savdolaringizni bersin. Hayrat qilingizlar. Bular nechi puldan bo'lyapti? 3,5 dan savdosi bo'lyapti mana. Urg'ochi. To'qlar. Ko'rib turganingizda mana shu aka telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 94lik kodi bilan 206 206 60 60 06 do'stlar, mana shu raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Qaysi kanal bu? Surxon savdo YouTube kanali aka. Musulmonjon Ibragimov Instagramda, YouTube'da. Tarozi nechi pul bo'lyapti ekan? Tarozi. Kimdan tarozi? Musulmonjon Ibragimov. Surxon savdo YouTube kanali. Nechi pul bo'lyapti? 10 ming ko'tardingmi? Bitta qo'y mana do'stlar, tortish 10 ming so'm ekan. Aka nechi pul bo'lyapti savdosi buni? 6,5. Bolasi qo'chqor urg'ochi? Qo'chqor ekan. 6,5 million so'm bo'lyapti. Bolali qo'ylar do'stlar. Aka nechi pul bo'lyapti savdosi buni? Nechi pul so'rayapti? 60 so'rayapti. 7 million so'm aytilyapti, 6 million 300 so'rayapti. Bolasi irg'ochimi, qo'chqormi? Irg'och. Ha. Uchinchi qo'zisi. Kimga bolali qo'y kerak bo'lsa, Surxondaryo viloyati Qiziljaxon bozoriga kelaverasizlar. Ko'p bolali qo'ylar mana. Do'stlar, biz davom etamiz. Bola qo'zilab qoldi qo'ylar ham. Aka, nechi puldan bo'lyapti bular? 6,5 dan bolali qo'ylarni 6,5 million so'mdan so'rayapti mana do'stlar. Ey gap, hammasini qo'zisi bor. Uyda ham bor-a? Nima raqam qoldiramizmi? Ayting. 99lik kodi bilan 215 215 97 00 bo'lsa, mana shu raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Mana shu bolali qo'ylar ma'qul kelgan bo'lsa, Surxondaryo viloyati Qiziljaxon bozoriga qo'zili qo'ylar kelaverasiz do'stlar. Bundan bo'lyapti bular. Ha? Savdosi? 3,5. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz 3,5 million so'mdan bo'lyapti, 4 milliondan aytilyapti mana. Savdoyingiz bersin aka. Aka, bolali qo'y nechi pul bo'lyapti, qo'zili qo'y? 5,5 savdosi bo'lyapti. Nechi pul bo'lsa oldi deyapsiz? 58 bo'lsa va beraverim bo'lyapti gap. Aka, nechi puldan bo'lyapti qo'zili qo'ylar? Million deyapti. 8 million so'm. 8 million so'm. Ikkala har biri 18 million aytyapsizmi? Irg'ochimi, bolasi qo'chqormi? Ha? Erkak 8 milliondan 16 million so'm baho qo'yilyapti. Savdosi qancha bo'lyapti? 6 million so'mdan savdosi bo'lyapti. Aka, nechi pul bo'lyapti bular? Go'shtgami bular? Semiz-a? Bo'g'oz qo'y, ha? Bo'g'oz qo'ylar mana. Nechi puldan bo'lyapti savdosi? Nechi? 5,5 dan. Uyda ham bormi? Qo'zil qo'y ham bor-a? Ona bola yo'q. Ha. Telefon raqam qoldiramizmi? Shart emas, savdoyingiz bersin. Gazga bosib. Aka, nechi puldan bo'lyapti bular? 6 million so'mdan bo'lyapti savdosi. Qo'zili qo'ylar nechi pul bo'lyapti aka? Qo'zili qo'ylarni 54 dan 53 million so'm. 5 million 300, 5 million 400. Nechi pul bo'lsa oldi deyapsiz aka? 6dan baho qo'yib turibman. 6 million so'mdan aytilyapti. 5 million 300, 5 million 400 savdosi bo'lyapti. Aka, nechi kunlik qo'zilar bular? 2 kun 3 kun. 2 kun 3 kunlik qo'zilar. Nechi puldan bo'lyapti aka bular? 5,5 million deb 5,5 dan bo'g'oz qo'ylar ha? Ey gap yo'q. Nechi pul so'rayapti aka savdosi? 4 million 700 dan so'rayapti. 4 million 700 dan so'rayapti. Keyin nechi pul bo'lyapti? 4 million so'radi. 4 million so'm qo'chqor. Qo'chqor. 4 million nima? Savdosi bo'lyapti. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti bular? Aytavering narx, molni o'zi olinyapti. 4,5 dan bo'lyapti. 4,5 dan. Irg'ochimi, qo'chqormi? Yo'q, qo'chqor. Bir aralash qo'chqor irg'och. 4 million so'm. Aka, nechi puldan bo'lyapti savdosi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Nechi puldan bo'lyapti? 32 gacha bo'ldi. 2 million 800 dan 3 million 200 gacha. Irg'ochi qo'chqor? Ikkalasi ham qo'chqor. Savdongiz bersin aka. Ayrim. Bizni ham olavering. Biz uni qilmaymiz. Bosib uramiz. Ya yo'q aka, gazga bos. Mana. Assalomu alaykum. Nechi pul so'rayapsiz aka? 5 million 600. Bolasi irg'ochimi, qo'chqormi? Irg'och. 5 million 600. Kim? Aka 100 ming qorin qo'ymaydi, shu pulni qo'y. Barakasini bersin, yaxshi ishlar. Baraka topaymi? Nechi pul bo'lsa olyapsiz aka? 58 berdi. 200 ming pul qolyapti. 5 million 600. Yomon pul bo'lmadi lekin. Boring shuni puli. Aka, bo'lib beling. Bo'lib belangizlar. Tushib ketadi, men chek beraman, yo'l beraman yana. Baraka topayin Bekzod. Bering aka. Pulga kelib qol, 200 ming pul qoldi. Mang, bittaga. 56 ga 58. To'y barakamiz yil bilan. Agar to'g'ri kelsa shu bola bir oz 100 ming qo'yyapti, 100 so'm so'rasam bermang. Bor baraka 56 emas, 58, 57, endi baraka to'laymi yo'q? Bering ey. Bering, bering. Aka. Yo'qmi? Ok. Ha, baraka bo'ldi do'stlar. 5 million 700 ga baraka bo'ldi. Aka, olganga ham, sotganga ham baraka bersin. Buyursin, ketdi. Jiyan nech pul bo'lyapti? Tanka jiyan? 4,5 dan savdosi. 4 million so'mdan bo'lyapti mana. Semizmi bular bo'rdoqi? Bo'g'ozmi? Bo'g'oz aka mana do'stlar. 4,5 dan aytilyapti, 4 million so'mdan bo'lsa beriladi. Savdosi qanchadan bo'ldi? 4. Aka nech olindi shular? 4 million 700 ga 3 million 900 olinibdi mana do'stlar. Olganga ham, sotganga ham baraka bersin, buyursin. Uyda ham bormi yo'qmi? Telefon raqam qoldiramizmi jiyan? Ayt. 94lik 469 ha 56 88 do'stlar, mana shu raqamga bog'lanaverasiz. Mana shu qo'ylar, bo'g'oz qo'ylarga ma'qul kelgan bo'lsa, bilan qilishingiz mumkin. Uloq nech pul qoldi ekan? Uloq. Olindimi? 800 olindi aka. Irg'ochimi? Irg'ochi 800 ga uloqcha olindi. Bu nech pul bo'lib qoldi savdo? Qo'chqormi? 3,5 qo'chqora? 3,5 qo'y 3,5 million savdosi bo'lyapti qo'chqor. Savdangizni bersin aka, buyursin. O'tgan hafta Aka nech pul bo'lyapti bu savdo? 3 million so'radi. Irg'ochimi? Erkak. Qo'chqor? Qo'chqor. 3 million so'm savdosi bo'lyapti. Nech pul bo'lsa oldi deyapsiz? 31 bo'lsa berib beraman. 3 million 100 bo'lsa oldi ekan. Savdangizni bersin aka. Soat keting. Qo'chqor nech pul qoldi aka? 3 million 200 mana shu qo'chqor savdosi bo'lyapti. 3 million 200. Aka bu qo'chqor nech pul qoldi, jiyan? Qancha bo'lyapti savdosi? Aytilyapti savdosi? 4,5 ni ko'ribdi. Ona bola qancha olindi qo'zini qo'yib? Sotilyapti. Nech pul? 7 million. 4 million 700. Savdosi nech pul bo'lsa oldi deyapsiz? 5 million aytilyapti, 4 million 700 savdosi bo'lyapti. Surxon savdo YouTube kanali aka. Surxon savdo, Musulmoncha Ibragim Instagram, Telegram. Ha. Shunchani oldik endi. Nech pul bo'lyapti aka bu? Ha? 4 million so'm qilyapti mana. Qo'chqormi, irg'ochi? Irg'ochi sovliq. Irg'ochi sovliq. So'rayapsizmi? Qo'lni ushlab dadil so'rang-da. Qo'yishiryapmiz ha. Bugun chiqadi aka. Mana ko'zlashni ko'rishingiz. Sotiladimi? Nech puldan bo'lyapti savdosi? Qo'zili qo'y nech pul qoldi? Jiyan? 4 million 800 bo'lyapti. Mana shu bolasi, onasi bor. Mana qarangiz. Yetyapti. Irg'ochimi, qo'chqormi? Irg'ochi, qo'zi. 3-chi bolasi ekan. Bunga dadilroq berish kerak-da. 1 million 400 ga baraka bo'ldi. Takami? 1 million 400 ga sotildi mana. Pulga olindi aka? Bu olingan yo'q, sotiladi. Sotiladi. Nech pulga? 2 haftadan beri yuribman, 2 haftadan beri. Nech pul aka savdosi? Qancha qoldi? Ko'ngli chiqsa bo'ldi bizni. Yo'q. Akani yuzini olingda, aka ko'rinsin. Nech pul? Ha? Nech pul? 24 deyapmiz, 21,5 dan oshsa 21,5 dan oshsa beraveradi. 24 aytilyapti. Savdangiz bersin aka. Aytganingiz kelsin. Qo'zili qo'y nech pul qoldi? Qo'zili qo'y nech pul qoldi? Qo'zili qo'y aka 4,5 4 million 700 so'rayapti. 4,5 4 million 700. Nech pul bo'lsa oldi deyapsiz? 5 bo'lsa beraman. 5 bo'lsa beradi. Bolasi qo'chqor irg'ochi? Irg'ochi. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 99 kodi bilan 211 99 84. Bo'lsa mana shu raqamga bog'lanaverasiz. Mana shu bog'liq qo'y ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilishingiz. Qo'chqorchi? Bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz ekan. Nechi pul savdosi bo'lyapti? Savdosi 3,5 bo'lyapti. 3,5. 3 million 300. 3 million 400. Savdongizni bersin aka. Sotib keting. Ha. Telefon qilaverasiz bo'lsa.